Azizlar, bugungi suhbatimizda ro'zani buzadigan va buzmaydigan amallar haqida gaplashamiz. Свеча qo'yish ro'zani buzadi. Ko'zga dori tomizish ro'zani buzmaydi, lekin ehtiyotan buni iftordan keyin yoki saharlik paytida og'iz yopishdan oldin qilish tavsiya beriladi. Surma qo'yish ro'zani buzmaydi. Quloqqa dori tomizish ro'zani buzadi. Ro'za ochilib ketadi. Suv kirsa, ro'za ochilmaydi. Nafas qisishga qarshi faqat kislorodli aerozollarni o'zidan foydalansa, ro'za ochilmaydi. Ya'ni havo purkagichlar kislorodli bo'lishi kerak. Suvli havo purkagichlar ro'zani ochadi. Yoki burunga spreylar, suvli spreylar sepilsa ham ro'za ochilib ketar ekan. Burunga ham quruq, tomoqqa ham, ya'ni o'sha quruq havo purkagichni o'zi bo'lsa, ro'za ochilmaydi. Teri ostiga insulin ukolini olish ham ro'zani buzmaydi. Venadan, qon tomiridan olingan, venadan olingan ukol, капельница lar ro'zani ochadi. Yonboshdan qilingan ukollar esa ro'zani ochmaydi, azizlar. Tishni davolashdan oldin narkoz qilish, tishga plomba qo'yish yoki tozalatish ro'zani buzmaydi. Faqat ehtiyot bo'lish kerak. Ichkariga, tomoqdan ichkariga suv yoki dori nimadir o'tib ketsa, ro'za ochiladi. Atirdan foydalanish ro'zani ochmaydi. Dezodorantdan foydalanish ham ro'zani ochmaydi. Yuzga bo'yoq surtish, misol uchun, ayollar ro'zador holatda yuziga makiyaj qilish uchun bo'yoq surtsa, ro'za ochilmaydi. Tahlil uchun, analiz uchun qon topshirish ham ro'zani ochmaydi.